Voy bola, qo'ling qaltiramay qol. Assalomu alaykum. Aka, uka, nima xizmat? Aka, bitta iPhone orzum borda, o'shani ushlab ko'rsam bo'ladimi? Olaman dedim-da. Bitta ushlab ko'rasan, bo'ldi, aka. Bo'ldi, aka. Bo'ldi, mana shuni bitta ochib ushlab ko'raver. Voy bola, qo'ling qaltiramay qolgur. Nima qilganing bu? Ha? Nima bo'pti? Sindirib, parchalab tashlabsan, pastlarda siniq yo'q. Sindirib bo'ptimi buni? Mana qarang, turishini qarang. Nima qilamiz endi? Ha? Qo'limdan bexos tushib ketdi, aka. E, nima qilasan? Обзор qilib berasan endi. Telefonni. Bitta shart bor, telefon обзор qilib berasan endi. Bo'ldi. De, ochib ko'rsa. Qo'lingdan tushira olmaysan, uka, endi bularni. 15, 13, 299 dollarlardan xohlagan iPhone'larni olasizlar. Endi qo'limdan tushmaydi. Bitta подписка, bitta layk bosasizlar. Доставка miz bepul. Qanchadan? 299 dollardan. Voy, bu telefonni qani? Hech qachon tushmas ekan, ha, qo'lingga. 15 va 13.